بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فرض علينا صيام شهر رمضان، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد الذي سن لنا قيام شهر رمضان. رمضان آي روزاسنه tutmaqni bizlarga farz qilgan Alloh taologa hamd va sanolar bo'lsin. Ramazon oyi kechalarini bedor o'tkazmoqni bizlarga sunnat qilgan Rasul akram Muhammad Mustafa'ga salavat va salomlar bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Allohumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan va in shi'ta ja'alta al-hazna sahlan bi qudratika ya arhamar rahimin. Allah subhanahu wa ta'ala buyuk Ramazan ayının kündüzleri de tutayatken rozalarımızın dergahı da kabul eylesin. Bu ibadetimizin, günahlarımızın mağfiret buluşuna sebep çıkırsın. Ahirette cennetke kirişimizge şefaat çıkırsın. Geceleri bedar bulup utkazayatken teravih namazlarımız, hatm-ı Kur'anlarımızın hem Allah ta'ala dergahı da kabul eylesin. Qur'oni Karimni barchamizga bu dunyoda hidoyatchi, oxiratda shafoatchi bo'lishini nasib etsin. Barchalarimizga iymon halovati, ibodat halovati, qiroat halovati ato qilib, o'zining abror bandalaridan, suygan bandalaridan bo'lishimizni nasib etsin. Ma'lumki, bu yilgi turkum suhbatlarimizni Allohning zikri ila qalblar orom topur deb nomlaganmiz. Albatta, qalblarning, mu'min qalblarning, muxlis qalblarning oromi Allohning zikri bilan bo'ladi. Allohning zikrini qilib iymon halovati topiladi, ibodat halovati topiladi, bandalik halovati topiladi. Allohning zikri avvalo O zat siz bilen biz aciz bandalarga farz ve vacib kılgan ibadetlerden ibaret boladı. Onların hammasını bekamukuz güzel tarzda ada kılıp bolgandan son Allah'a yana ham yakın bolup, yana ham mukarrab bolup, kalbini yana ham pakizaligiga erişiş, kalbini münavvar kılış, kalbde Allah'ın muhabbetinden başka muhabbetge ca koymaslik üçün nefil ibadetler kılınadı. Nafil rozalar tutiladi, nafil namazlar o'qiladi, turli zikrlarni Rasul akram alayhissalotu vassalom qanday qilgan bo'lsalar shunday qilishga ixtiyor ila imkonini topgan odamlar shunga harakat qilishadi. Mana bu zokirlik manasi, ma'nosi, soliklik ma'nosi, qalb tarbiyasi, qalbni pokizalash, kirlarini ketkazish ma'nosidagi ibodat uslublarga tasavvuf mashoyixlarimiz ustozlik qiladilar. Avvalda hamma mu'min musulmonlardan farz, vojib, sunnat ibodatlarini yaxshilab o'rganib, go'zal tarzda yo'lga qo'yib, hammasidan yetarli bir malakaga ega bo'lgandan keyin ana ruhiy tarbiya mashoyixlariga kelib, ularga shogird tushish. Endi ibodatni halovatini tatish, iymon halovatini tatish, Allohga qurbatni ziyoda qilish niyati borligini aytib arz qilingan. Ana o'shanda mashoyixlar kelgan talibi ilmni, muridni, shogirdni shar'iy bilimlar saviyasiga qaragan. Yetarli tarzda bo'lsa, shogirdlikka qabul qilib, keyin vazifa berishni boshlagan. Hali unaqa pishmagan g'o'r bo'lsa, shariatni yaxshi bilmagan bo'lsa, qaytarib shariatni yaxshiroq o'rganib keling deyilgan. Chunki shariatni bilmay turib tariqatga kirish juda katta xatarli bo'ladi. Odamni o'zini adashib qolishiga, o'zgalarni adashishiga sabab bo'ladi. Bugungi kunda shunaqa bo'lib turibdi. Ana o'shaning uchun mashoyixlar bu ishga qattiq turishgan. O'sha tasavvuf haqida tasavvur kitobida keltirilgan o'tgan davrda Hindistondagi katta mashoyixlardan birini yoshlari juda katta bo'lib qolganda bir peshqadam talabalardan mana shu yilni o'quv yilining oxirida
ustozlaridan ijozat oladigan, xatmi kitob qiladigan juda yetuk insonni siz yoshsiz, palonchi ustoz qarib qoldilar, g'animat, borib u kishiga bir shogird tushib qo'llarini oling, duolarini oling deb qistashadi. Haligi odam o'ylanib, oxiri borib shayx hazratlariga arzini aytib, biz sizga shogird bo'lgani keldik. Yo'q demasangiz desa, u kishi hali siz g'o'r ekansiz. Borib xatmi kitoblaringizni qiling, ustozlaringizdan shariat bo'yicha ruxsat oling, yana kelasiz keyin degan. Haligi odam ustozga odob bilan juda go'zal tarzda "Men kelganimda sizni topolmay qolsam-chi?" degan. Bu degani siz o'tib ketsangiz nima bo'ladi deganini shunaqa uslub bilan aytgan, chiroyli qilib. Siz kelganingizda meni topolmasangiz palonchini topasiz deb xalifalarini aytganlar. Ana o'shunaqa bo'lib yo'lga qo'yilgan. Keyinchalik bu shartni olib kim kelsa qabul qilaverish oqibatida endi muridlar emas, shayxman deganlarning o'zi ham ommi bo'lib qolgan. Shariatni bilmaydigan. Shariat hech narsa emas, bu yog'i bo'lmasa u yog'ini bir pul deydiganlar o'shundan kelib chiqqan gaplar. Ana shuning uchun bu tarafini demak mashoyixlar yaxshi qarashgan. Shariatni yaxshi o'rganishni shart qilib qo'yishgan. Ana shogirdga qabul qilish imkoni bor ekan, tavbaga chaqirishgan. Endi bo'lmasa tavba qilasiz, ishni boshlaymiz. Men sizga vazifa beraman degan ma'noni aytgan. Mana tavba eng katta narsa hisoblanadi. Tavba qilish o'zi u shayxga murid bo'ladimi, ustozga shogird bo'ladimi, mu'min musulmon borki hammaga farz. Chunki Alloh taolo Qur'oni Karimda Ya ayyuhallazina amanu tubu deb ey iymon keltirganlar tavba qilinglar deb bir necha marta takrorlagan. Mu'min musulmon odam doim tavba qilib yuradi. Lekin bu tavba alohida katta tavba bo'ladi. Yangi bir yo'lni boshlashdan oldin o'tgan barcha gunohlarga, nuqsonlarga tavba qilib turib, keyin belni mahkam bog'lab turib, yangi ish boshlanadi. Tavba so'zi o'zi arabcha so'z bo'lib, qaytish ma'nosini bildiradi. Tavba qilayotgan odam o'zini nafsiga ergashib ketib qolgan bo'ladi. Shaytonning izmiga tushib ketib qolgan bo'ladi. Ana o'sha xatodan Allohga qaytishni tavba deydi. Nafsiga qahr ko'rsatadi, shaytonga qahr ko'rsatadi. Sanlarning gapingga kirmayman endi deydi. Qaytdim mana Allohga. Tavba qildim Alloh, o'zingga qaytdim deb qattiq demak ahdi paymon qiladi. Ana lug'at ma'nosidan mana shuni tavba deyiladi. Istiloh ma'nosida mashoyixlarimiz, ulamolarimiz bir necha tavbani ta'riflarini aytishgan. Ana o'sha ta'riflarni umumiyroq qilib gapiradigan bo'lsak, tavba bandani ixlos bilan gunohlardan qaytganini, hammasidan bir yo'li qaytganini e'lon qilib Allohning yo'liga qaytishidir. So'ngra avvalgi qilgan gunohlariga chin dildan astoydil va qattiq o'kinishi, nadomat chekishidir. Undan so'ng ana shu gunohlardan butunlay uzilib chiqib umr bo'yi ularni takrorlamasligidir. Mana shu tavba bo'ladi. Ana inson o'zi ahdi qaror qiladi. Hozirgi kungacha bo'lgan hamma gunohlardan Allohdan mag'firat so'rayman. Qaytdim. Alloh meni o'zing kechirgin. Tavbamni qabul qilgin deb chin ixlos bilan tavbasini e'lon qiladi. Undan keyin o'sha o'tganlarini hammasiga afsus chekadi, nadomat chekadi. Nadomat degani davomli ravishda afsusda bo'lish degani. Palon vaqtda shuni qilib qo'ydim, attan qilmasam bo'lar ekan. Juda yomon qilibman, o'zimga zarar qilibman, oilamga zarar qilibman, dinimga zarar qilibman deb nadomat chekadi. Ana undan keyin o'sha nadomati buni o'sha mazkur narsaga umuman umri bo'yi xayoliga ham keltirmaydigan darajada chetlashni joriy qiladi. Bu Alloh bilan bandani orasidagi bo'lgan gaplar. Allohning haqida gunoh ish qilgan bo'lsa, misol uchun namozni tark qilganmi yoki boshqa bir ishni qilib qo'yganmi,
ana shunda bo'ladi. Endi o'sha tavba qilayotgan gunohi bandani haqida bo'lsa, 4-chi shart izga tushadi. Tavba qilishi nadomat chekishi u ishdan butunlay uzilib chiqishiga ziyoda ravishda bandani haqqini qaytarishi kerak. Birovni pulini o'g'irlab olgan misol uchun. Yoki zo'ravonlik bilan qandaydir yo'l ishlab olgan. Tavba qildi, o'sha ishga nadomat chekdi. Endi umuman qaytmaslikka azmi qaror qildi. Endi o'sha olgan pulni egasiga olib borib qaytarib berishi kerak. Ana shunda tavbasi bo'ladi. Bu juda ko'p narsa. Hozir menga juda ko'p odamlar keladi. Qabulimga kirib oddiy shu ham biz avval yoshda qilgan ekanmiz, bilmagan ekanmiz. Har narsalarni qiluvdik. Alhamdulillah mana kitobni o'qib, yo'lni tanidik, ibodatga kirdik, roza tutdik, namoz o'qidik, nafil rozalarni ham qilyapmiz. Lekin bir xijolatchilik bor. Nima bo'ldi? Shu yoshlikda bilmay anaqa odamlarning molini o'g'irlab qo'ygan yerimiz bor. Bittasi aytyapti, juda muxlis bo'libdi endi. Kim ekani, qachon, qancha o'g'irlaganimni aniq bilaman deydi. Shuni deydi, hammasini hisobini qilib qo'ydim, qaytarishim kerak. Qana qilib qaytaraman? Hozir kallam nima bo'lib turibdi? Nimaga desam, yaqinda uylanganidim, kelin taraf bilib qolsa, xafa bo'lisharmikin deyapman. Unaqa bo'lsa bola dedim, yaxshi. Yaqin do'stingiz bormi? Bor. O'sha do'stingizni chaqirib, o'shinga bering, u olib bersin. Olib borib, sizning nomingizdan uzr aytib, sizlarga shu noqulaylik tug'dirganidan mana do'stim uzr aytadi. Mana shu uzri safari o'zi kela olmadi, bo'lmasa kelar edi. Deb aytib berib chiqsin dedim qilishda. Qilyapti odamlarda. Mana shu haqiqiy tavba bo'ladi. Ana o'sha tavbani qilib turib, keyin haligi vazifalarni boshlasa, nihoyatda yaxshi, go'zal holatlar bo'ladi. Tavba. Har qanday gunohkorni gunohini kechishga inshaalloh sabab bo'ladi. Alloh taoloning o'zi va'dasini bergan. Avvalo bu ishni qilmaslik kerak. Eng yaxshisi yoshligidan Allohning ibodatida o'sish. Mashhur hadis bor. Sab'atun yuzilluhumullohu yawma la zilla illa zilluhu degan. 7 toifa odam bor. Ularni Alloh taolo o'zini soyasidan boshqa soya yo'q kunda o'z soyasiga oladi. 7 toifa bor. Ularni Alloh o'zining soyasidan boshqa soya yo'q kunda o'z soyasiga oladi qiyomat kunida. Shulardan bittasi shabbun yanasha fi ibadatillah. Allohning ibodatida o'sgan yigit. Yosh qiz yigit. Ana o'shilar qiyomat kunida hamma nima bo'lsa bo'lib turganda Allohning soyasida mazza qilib turadigan toifaning bittasi shular. Ana sof mana shunday asli niyat shu. Lekin haligi bandachilik, shayton bor, nafs bor. Bu narsani qilib qo'ysa, endi o'shini qilib qo'yding, tugading deyilmaydi. Boshqalarda shunaqa. Ba'zi bir ummatlarda gunoh qilib qo'yganni gunohini kechirishi uchun o'zini o'ldirish shart qilingan. Bizda oson yo'lni ko'rsatilgan. Alloh o'zi qabul qiladi, sen tavba qil, yomonlikdan qayt bo'ldi. U yomonlik qancha bo'lsa ham noumid bo'lmaslik kerak. Xalqni ichidagi noumid shayton degan shu gap uchun aytilgan. Alloh mag'firat qilishidan noumid bo'ladigan bitta zot bor, u shayton. Shaytonni la'natlab qo'ygan Alloh. Ming tavba qilsin qabul qilmaydi. Lekin qolganlarni qabul qiladi. Haligi iloji borsa qilmasin, lekin mabodo qilib qo'ygan bo'lsa noumid bo'lmasin. Noumid shayton. Umidli bo'lsin. Imom Buxoriyning sahih kitoblarida mashhur bir hadis bor. 99 ta odamni o'ldirgan odam degan. Bir odam o'tgan ummatlarning ichida 99 ta odamni o'ldiribdi. Bir kun o'ldirgan, ikki kun nima bo'lsa ham o'zi sanab yurgan ekan 99 ta odamni o'ldirib qo'yibdi. Keyin odamgarchiligi tutibdi, Xudo esiga tushibdi. Nima qilaman endi? Shuncha odamni o'ldirib qo'ydim u. Deb bir ilmli odamning huzuriga boribdi. Borib shunaqa men 99 ta odamni o'ldirganman, tavba qilsam tavbam qabul bo'ladimi? Desa, sani tavban qanaqa qabul olsun 99 ta odamni o'ldirsang.
desa uni ham o'ldiribdi. 100 ta qildi. Yana haligi holat qo'rqish holati yana qaytib odamgarchiligi tutib boshqa bir odamni oldiga borib ilmli odamga unga haligi gapni aytgan ekan, bo'ladi debdi. Bo'ladi, lekin hozir sen bu yerda qilma tavmani. Boshqa yoqqa borib hech kim tanimaydigan seni joyda qilgin, tavbing yaxshi bo'ladi debdi. Palon yerga borgan debdi. Haligi odam darhol shuni istab turgan, belni mahkam borib, himmatni qilib, g'ayratni qilib jo'natdi. O'sha aytilgan joyda. Yo'lda ketayotib o'lib qoldi. Yotibdi o'lik. Farishtalar kelishibdi. Bir guruhi rahmat farishtalari, bir guruhlari azob farishtalari. Azob farishtalari aytdi, buni biz olamiz debdi. Chunki bu 100 ta odamni o'ldirgan. Rahmat farishtalari aytibdiki, yo'q, buni biz olamiz, chunki bu tavba qilgan. Orada tortishuvga yana bir farishta kelib hukm bo'libdi-da, bo'lmasa bu gunoh qilgan tarafi, bu tavba qilgan ketayotgan tarafi. O'lchab ko'ringlarchi, qayoqqa yaqin ekan, qaysi tarafga yaqin bo'lsa, o'sha tarafni egasi buni oladi. O'lchab kelishsa, bir arshin, bir suyam, 40 santimetr, tavba qilgani ketayotgan yerga jasadi yaqin turgan ekan. Ham bo'pti rahmat farishtalari olsin degan. Ya'ni tavbadan umidvorlik shunaqa. Lekin tavbani o'yin qilmaslik kerak. Tavba qildimi, azmi qaror qilsin, haligi gunohni qaytarmasin. Yaqiniga ham yo'lamasin, xayoliga ham keltirmasin. Ana o'shanda nihoyatda go'zal ish bo'ladi. Keyingi ibodatlari inshaalloh xayr bo'ladi, baraka bo'ladi, yaxshilik bo'ladi. Ba'zi vaqtlarda tavbaga biror hodisa, qandaydir turtki ham sabab bo'lishi bor. Shu ruhiy tarbiya vaqtida buyuk ustozlarni ko'plarida ana shunaqa holatlar bo'lgan. Ko'plarida bo'lmasa ham ba'zilarida shu holat bo'lgan. Misol uchun misol tariqasida Bishr al-Hafiyni keltirishadi. Bu kishi juda ham katta mashoyixlardan butun dunyoga dong'ib ketgan inson. Lekin yoshligida amir bo'lgan ekan, boy badavlat bo'lgan ekan, aysi ishratga berilgan, o'yin kulgi o'sha boy badavlatlarni qiladigan o'zining zamonasidagi qiliqlarini hammasini qilar ekan. Bir kuni o'sha qasrida shunaqa bazmimiz jamshid bo'layotgan, hamma yoqda o'sha baqir chaqir nima bo'lsa bo'layotganda qasrni eshigini oldidan bir odam o'tib qoldi. Unda qarab haligilarning holiga afsus qilib tursa xizmatchi qiz o'tib qoldi. Hey qiz bu yoqqa kel. Kel. Bu qasrni egasi qulmi, hurmi debdi. Ye bilmaysizmi? Bu qasrni egasi Bishr amir, hur odam u debdi. Ha, men ham hur bo'lsa kerak deb o'ylovdim. Qul bo'lsa Robbisini tanir edi. Qul bo'lsa insof qilar edi. Qul bo'lsa mana bu ishlarni o'ziga yeb ko'rmas edi. Qilayotgan ishidan men ham uni qulmas bo'lsa kerak deb o'ylovdim, debdi. Ha? Haligi odam yurib ketdi. Bishr qarab turgan ekan. Haligi insonni, qizni suhbatini qarab ko'rib turgan ekanda qizni chaqiribdi. Haligi odam kim ekan? Ha, bir o'tkinchi musofir. Senga nima dedi? Menga bu qasrni egasi qulmi, hurmi dedi. Hur odam bu palonchi desam, ha, men ham shunaqa deb o'ylovdim. Bu qul bo'lmaganidan shuna qilyapti. Qul bo'lsa Robbisini tanir edi. Qul bo'lsa Robbisini aytganini qilar edi, bu ishlarni qilmas edi dedi, debdi. Deganda haligini Bishrni butun badanini titroq bosib turib, yalang'oyoq yugurib ketgan. Qancha yursa yugurib borib, xallaslab haligi odamni topib to'xtatgan. Salom bergan. Siz hozir palon yerda palon ishni qildingizmi? Ha, sizmisiz? Ha, menman. Nima dedingiz? Ha, o'sha sho'ri qizga bu qasrni egasi qulmi, hurmi dedim. U hur dedi. Mana, men ham shunaqa deb o'ylovdim. Qul bo'lganda unaqa qilmas edi, qulligini qilar edi, Robbisini tanir edi deb aytdim. Deganda yana yiqilib tavba qildi.
tavba qilib dunyoning eng katta zohidlariga aylangan. O'shindan keyin oyog'iga kiyim kiymagan. Shuning uchun Bishr yalang'oyoq degan laqabi bor. Bishril Hafi degani Hafi yalang'oyoq degani. Katta shayx bo'lgan hamma uni bir nazariga muhtoj, duosiga muhtoj yurib, shogirdlari oyog'ingizga bir kavush kiyib olsangiz desa, yo'q. Men Alloh bilan, Robbim bilan ahdnoma tuzganimda yalang'oyoq edim, shunaqa yuraman degan. Umr bo'yi yalang'oyoq yurgan. Ana haqiqiy tavbalar shunaqa bo'ladi. Mana shu narsalarni demak musulmon ummati qilgan, qilmoqda, bundan keyin ham qiladi. Siz bilan biz ham mana shu narsalarni yaxshi tushunib yetishimiz kerak. Hozir menga xat keladi, men gunohni ko'p qilardim, tavbam qabul bo'lmasa kerak. U o'zini ahmoqona hukmi. Tavba qanaqa bo'ladi deb so'ragan undan ko'ra. Mana tavbam qabul bo'lmaydi shekilli demasdan. Tavba qilmoqchiman qanaqa bo'ladi deb so'ragan. Turibdi tayyor kitoblar turibdi. Internetda ma'lumot turibdi, senga yuboramiz, o'qiysan, qilasan. Ana mana shu holat. Shuni biz juda yaxshi bilishimiz kerak. Ruhiy tarbiyada ana shu zokir bo'laman, solih bo'laman, nafl ibodatlarni ko'p qilib Allohga yaqin bo'laman, iymon halovatini tataman, ibodat halovatini tortaman, siroti mustaqimda barqaror bo'laman, qalbimni kirlardan, mag'orliklardan poklayman, munavvar bo'lishini xohlayman, qalbimda Allohning muhabbatidan boshqa muhabbatga joy qo'ymayman degan odamlar shuni qiladi. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizga o'sha tavbayi nasuhni nasib etsin. Salohiyatli tavbalarni qilib, haqiqiy tavbalarni qilib, nafsimizdan, shaytondan qaytib, Allohga o'ziga yo'nalishimizni, Allohning roziligini topishimizni, tavbalarimiz qabul bo'lib, bundan keyingi ishlarimiz hammasi Allohning roziligi uchun bo'ladigan ishlar bo'lishini, bu dunyoyu oxiratni, baxtini, saodatini totishimizni, iymon halovati, ibodat halovatini totishimizni, siroti mustaqimda barqaror bo'lishimizni Alloh taoloning o'zi nasibi ro'zi qilgan bo'lsin. Va sallallohu ta'ala ala xayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatika ya arham.